Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar. Bugungi kunda farzandlarning orasida gija kasalliklarini davolash, ularni aniqlash bo'yicha ko'p savollar bor. Demak, gija kasalliklarini davolashda qanday harakatlarni ketma-ketlikda qilish kerak? Birinchi o'rinda bolalarni qaysi gija kasalliklari bilan og'riganini, turini laboratoriya diagnostika qilish kerak. Laboratoriya diagnostikasi uchun hududiy poliklinikalarning laboratoriyalarida yoki bo'lmasam davolash profilaktik muassasalarning laboratoriyalarida laborantlar bu bo'yicha sizga o'z xizmatlarini ko'rsata oladi. Gija kasalliklarini turini aniqlab bo'lgandan keyin yuqumli kasalliklar shifokoriga yoki bo'lmasam pediatr bilan maslahatlashib, bolalarning gija kasalliklarini davolashni to'liq va oxirigacha yetkazirish kerak. Demak, uchinchisi, davolashdan keyin gija kasalliklarini profilaktikasi bo'yicha o'ziga yarasha qo'l yuvish tartibi, sochiqlarni alohidalash bo'yicha gigiyenik me'yorlarni bolalarga o'rgatishimiz kerak. Mana shu narsa gija kasalliklarini davolash uchun eng yaxshi profilaktika hamda asosiy yo'l hisoblanadi. Gija kasalliklarini tekshirishda Sog'liqni saqlash vazirligining 121-buyrug'i asosida qilinadi. 121-buyruq asosida bir yilda bitta bola 2 marotaba gijaga tekshirilishi kerak. Gija aniqlansa, uni davolashni yo'lga qo'yilishi kerak. 121-buyruqda berilishicha, uyushgan jamoalar hududiy poliklinika tarafidan yilda 2 marotaba gijaga tekshirilishi kerak. Gijani tekshirish tartibi bo'yicha beriladigan ma'lumotlarni rasm orqali sizga ko'rsatib bermoqchimiz. Gija kasalliklarini davolashda bolalarni najasidan va orqa peshobdan surtma olinadi va bu surtmalar laboratoriya diagnostikadan o'tkazilib, laboratoriya diagnostikada gijani turi aniqlanib, gijani turi aniqlangandan keyin ota-ona yoki bo'lmasam o'sha bolalarni qatnayotgan bog'cha va maktabning hamshirasi ogohlantiriladi. Bog'cha va maktabdagi bolalar hududiy bog'cha va maktabdagi shifokor yordamida davolanishga olinadi. Uyushmagan bolalar bir yilda 2 marotaba patronaj hamshiralari tarafidan gijaga davolash uchun, tekshirish uchun hududiy poliklinikaning laboratoriyasiga yo'naltiriladi va gija aniqlangan bolalar oilaviy davolanishdan so'ng 3 marotaba gija kasalliklari bo'yicha laboratoriya diagnostikasini topshirishadi. Laboratoriya analizlarini agar bemorda 3 marotaba topshirilganda gija kasalliklari aniqlanmasa, u dispanser nazoratidan olib chiqarilib, bolalarda sog'lomlashtirish bo'yicha sog'lomlashganligi to'g'risida ko'rsatma beriladi.